Shu ellingizdan kelgancha shu bolama yordam bersangizlar. Shunday hozir ne yaratilib turibdi Hindistonda bir doktor ne topilgani sevinib turibmiz. Xudoyim, shu Allohim, Xudoyim, shu odam yordamchi bo'lib u yoqqa turg'izgay, Xudoyim. Qo'llaringizdan kelgancha qancha bo'lsam nasi yo'q. Yordam bersangizlar, shu bolam o'rnidan turib, ikki o'g'li bor, shu bolalarni o'zi boqqay, Xudoyim. Nechalik ko'p pul tezang olsa, shunchalik ko'p Hindistonga borib keladilar. Hamma o'zini qo'yib turamiz. Diqqatli bo'lib tursangizlar bo'ldi. Qo'ldan kelgancha, imkon qadar shu maksimum shu videoni tarqatib qo'yinglar. Uncha xalq bor O'zbekistonda, shuncha xalq ko'rsin. Olib boramiz, davolatamiz, kelamiz. 6 yil davomida bir to'shakka yotib qolgan Hasan boyamizni 15 ming dollar yig'nab Hindistonga yerib operatsiya qildirishimiz kerak. Buning uchun saxovatpesha insonlar qo'ldan kelgancha 5 mingdanmi, 10 mingdanmi, 50 mingdanmi, imkon qadar yordam berishingizni iltimos qilaman. Hech bo'lmaganda shu videomizni tarqatib, savobga sherik bo'ling. Kazakistan'da yıkılgan 2019'da yatkanım bir 6 yıl ola geldi. Hozir Hindistonda shu operatsiyaga chaqirib turibdilar. Men ham shu sizlarning qatorlaringizda yurasim keladi. Yordam berasizlarim keladi.